Lekin barcha barchaga bilamizki dunyoga millionlab insonlar har kuni dunyoga keladi. Shulardan biri bugun Nozika topamiz, tabriklaymiz. Umrlari uzoq bo'lsin. Juft haloli tomonidan yo'llangan tortlar, gullar bilan bugun hammaga tanish bo'lgan san'atkor, iste'dodli xonanda Anvarbek Matmurodov ularning xonadoniga tashrif buyuradi. Mana bunday gullar va tortlar bilan ularga sherman bor. Kuling. Kulgungizdan dunyo yaralsin. Mehrli nigohlardan bir nur taralsin. Baxt kasri malikasi kim deb sorsalar, o'sha baxtli inson deya sizga qaralsin. Tavalluda yomiz muborak bo'lsin. Bu bizani loyihamizda ishtirok etishni istagan insonlar bo'lsa, o'z juftini, yaqinini, qizini, onasini, otasini tabriklash istagida bo'lgan insonlar bo'lsa, 99 raqami bilan 317-0071 raqamiga murojaat qilishlaringizni so'rab ko'ramiz. Biz sizni yaxshi ko'ramiz. Tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Azizlar, podpischilarimiz, gazini bosamiz, gazini. Hozir Oybekjon Bozorboyev do'stimizni, qadrdonimizni ayoli Nazikatxonni tabriklang dedi. Hozir Moskvadan telefon qildi. Üçüncü kısmı. Tebrik loyihasi biz bilen kalın. Azizler, katadolar, patbişkiler. Like basın. İzliden. Gelsin basın gelsin. Bilamiz ki dünyaya her günü milyonlab insanlar dünyaya keladi. Şular qatorida bugün Oybek akamizni juft halali. Nozika topamizni tug'ilgan kuni ekan. Tavallud ayyomlari bilan chin dildan tabriklab qolamiz. Va bugün ularning xonadoniga Oybek akamizni talablariga binoan chiroyli gullar va mazali tort bilan Anvarbek Matmurodov tashrif buyuradilar. Va mana shaxsan o'zim Nozika topamizni tabriklayman. Kuling, kulgungizdan dunyo yaralsin. Mehrli nigohlardan bir nur aralsin. Baxt kasri malikasi kim deb sorsalar, o'sha baxtli inson deya sizga qaralsin. Tabriklaymiz va bu loyihamizda ishtirok etishni xohlagan talabgorlar bo'lsa, ya'ni o'z yaqinini, o'z onajonini, otasini, qizini, o'g'lini tabriklash istagida bo'lgan insonlar bo'lsa, 99 kodi bilan 317-0071 raqamimizga qo'ng'iroq qilishlari mumkin va biz ularni chin dildan o'z xonadonlariga borib qutlaymiz, tabriklaymiz. Sog' bo'ling. Tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin.